Najim. Ha. Berak ya, ovqat pishdi. Mana o'zi boraman. Evi tiqilib qoldim-ku. Kim bor? Yordam beringlar. Tiqilib qoldim. Mana hozir kel. Nafasim tiqilibdi. Nafasim tiqilibdi. Dur. Qani. Hop. Rahmat. Ovqat ham olib keldingmi? Evi, lochopa. Muévelo pa allá. Dámelo pa acá. Dale por delante y duro por detrás. Yaxshi, kuşcha. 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 Bugün jam mehribonsan. O'zim shunda. Iftorlikka qancha qoldi? Bugun 7:15 da. Hali 1 soat bor ekan. Azim. Ebi zapalku. Taqlat kirishni o'rgatishmaganmi? Hay hay uzr. Yur qutqar. Qo'ychilar o'zingni itdan tarqagan. Nobody pray for me. Top bilan mushkboy Najimov jarima maydonchasiga yaqinlashib kelmoqda. Raqib futbolchisi naldab o'tishga harakat. Alloh qanday usul! Raqib futbolchilar hayratda. Bunaq usulni Messi ham Cristiano Ronaldo ham qila olmagan bo'lar edi. Degres biz povada. Ya degres biz povada tuda. Ovasam yaxshilab ol. Nimani olish kerak o'zi? Sen ko'p savol bermasdan olavergin. Men bu tepala bilan olgan tepala bir tepala ham ko'rinsin. Ha, xo'p. Bu kim? Ha, bu mu? Bu eplab ko'chaga chiqqanlardan bittasi. Hozir hammadan uzr so'raydi bu. Sharmanda qilmanglar iltimos. Xavotirma, basharinga bijir-bijir qo'yib yuboramiz. Najim. Ey Najim. Tashqariga ketgan choq o'zim yeyman. Ebi? Aptinga uraysan. Men siz nima yemoqchisan? Asosiysi ichki xotirjamlik. Chuqur-chuqur nafas olamiz va asta-sekinlik bilan e'tibor bermaymiz, davom etamiz. Uf, Najim, bu sen o'ylagan narsa emas. Ichki xotirjamlik prosta tashqariga chiqdi. Run. Ey, xotingina, to'xta deyman. Habibullohning uyi kerak menga. Bilmayman. Bilmasang undan nariga. Ey, to'xta, Habibullohni tanisanmi? Yo'q, tanimayman. Bu ham tanimay ekan. Ey, to'xta. Ey, buncha shoshib yuradi bular. Qan bundan so'raqan. Ey, to'xta. Ey, bir tinga bilmadi ya. Ey, sen Habibullohni tanimaysanmi? Yo'q, shunday mashhur odamni tanimasa ya. Sanchi. Ha? Be. Mana u takasaltanglardan so'rayman. To'xta. Bu Toshkentga pishak nima ism ekanda bular? Shunoqami? Ha? O'lgarang. Hey, Tolstoy. Habibullo nima qilib o'tiribsan? Evi oxirgi marta qachon yuvding? Voy, mana shiringina mushkcha ham kela qovuzimga. Nima? Keruchi dik shurtu. O'zbekiston darvozasi tomon penalti belgilandi. Darvozabon Mushkboy Najimov. Zarba? Yo, men buni qaytara olmayman. Navbatdagi urinish. Zarba. Xotincha zarba. Bosh bilan berilgan zarba. Boshqa joying bilan bersang ham urolmaysan. Yana bosh bilan. Chipuqa. Yana kuchli zarba. Bestolk. Uf, endi yomon qilaman. Alamli zarba. Mashina qishdan qaytaraman. Yana zarba. Mana. Yana zarba. Mana kerak bo'lsa. Chalg'ituvchi zarba. Mana. Super zarba. Keruvchi ukam senga emas, o'zbek ko'proq. Mashina menga bergin, mashina men o'zim joyini solaman buni. Yaqinroq olib kelgin, bilasan ham bo'lmasam kinnam kiradi. Emmolga o'xsam yo'l. When I popped off, then you go gave me just a little bit of lot chop, baby so cold. Men bu Nargiza pani qizimi. O'sha likillab ko'chaga chiqib olganini qara. Mordona qogir salom ham bermaydi. O'rib keldim. Onasi kimidi, qizi kim bo'lar? Yana yig'ilib olib g'ibat qo'ysalam turib qolganmi? Iltimos, ruxsat bera qoling. Iltimos.
endi davom et. İltimos, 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 iltimos. Necha marta so'rayman o'zi? Nastroyingamga qarab. Mana bu mana Najimi. Boshlandi. U juda ham yavosh mushuk. O'zing nima o'zing nima deyapsan, ey xotingina? Men pishakman. Bunda da yok ya, taktirge tam berip oyoqqayam dam ber. Najim, o'zingmisan? Ha, katta xolayni erib o'laydimi? Lekin qanday qilib, qanday xayolingga keldi bu? Ha, nima, senga mumkin pishakka mumkin emas. Najim, agar avqot pishirishda ham eplasang, seni uylantiraman. Qurib yerdan ilhomni buzobsan. Uf.